Nima bo'ldi, Nazo? Ahvoling yaxshimi? Shu safar farzandli bo'lamiz deb juda umid qilgandim. Umidsiz bo'lma. Ko'nglim sezyapti. Bir kun albatta sen oyi, men dada bo'laman. Qachon keladi shu kunlar? 7 yildan beri hali farzandli bo'lmadik. Allohdan har kuni farzand so'rab yolvoraman. Men ham homilador bo'lishni, farzandimizni bag'rimizga bosishni xohlayman. O'zing ham yaxshi tushuntiribsan. Farzandli bo'lishimizga umid bor. Biroz dam olib, yana davolanamiz. Ko'nglim sezyapti. Shu safar albatta farzandli bo'lamiz. Nima bo'ldi, Nazokat? Shifokor nima dedi? Mayli. Bo'lmasa ham xafa bo'lmaymiz. Shunchaki yana ozgina kutsa hech narsa qilmaydi. Davron aka, men homiladorman. Endi biz ham farzandli bo'lamiz. Ota-ona bo'lamiz, Davron aka. Nima? Farzandli bo'lamiz. Men bilardim. Bir kun mana shunaqa kun kelishini bilardim. Nimaga yig'laysan? Bo'ldi, bugundan boshlab xafagarchilik bo'lmasin. Endi faqat xursandchilik bo'ladi. Men o'zim yig'idan to'xtata olmayapman. Bu boshqacha bo'lar ekan. Buni endi nishonlashimiz kerak. Bo'ldi. Kiyimlaringizni almashtirib chiqing, ovqatlanamiz.